Mana. Qalay? Yonishiga bitta baho beringlar. Saunalar ham bitib qolibdi-yu, Islom. Bu qanaqa краска sepyapti endi? Biza temirdek nitra to'g'ri. Qora. Anu 1200 gradusga chidaydigan краска mana shumi? Ha, mana shu to'g'ri. Ha, ertaga mana bu saunani yoqqandan keyin краска lar palaxsa palaxsa bo'lib tushib kelishi kerak emasda. O'sha anu eng zo'r isitayotgan sauna mana shida, to'g'rimi? Xohlasa saunamiz chiqdi. Ha. Olayotgan klientimiz baraka topib, bemalol. Maza qilib yuboradi, qisqasi. Qisqasi, bu saunadan anchadan beri chiqaramiz. Bu ancha sinovlardan ham o'tgan. Kerak bo'lsa, videolarni ham tashlab beraman. Ancha мощный sauna, anu ertaga deformatsiya bo'lib, boshqa bo'lib, qiyshayib ketmaydi. Чётко ishlaydi, faqat bu ko'mirga, o'tinga mo'ljallangan sauna. Unaqa gazda ishlatib bo'lmaydi. Gaz расход i вообще ko'p qilib yuboradi. Agar gazga mo'ljallangani kerak desanglar, u boshqacha variantda yasaladi. Hozir bu saunamiz o'tinga mo'ljallangan. Mana, devori 46 santimetr ekan. Заказ bo'yicha yasab beryapmiz. Eshiklariga keladigan bo'lsak bor, eshiklarini bitta e'tibor berasizlar. Qalinligini ko'ryapsizlarmi? Mana ichini qaranglar. Katta katta g'o'lalar ham tiqib yuboraverasizlar. Undan tashqari, mana buni olov o'chdimi, yo'qmi, bundoq tekshirish kerak. Mana bu joylari ham qilib ketilgan заслонка lar. Mana bu nima deysizlarmi? Bu turbinasi. Ichiga постоянно mashdan havo kirib turadi. Mana bu ichidagi o'tin, oxiridagi o'tin yaxshi yonishi uchun har bitta detali o'ylab qilingan. Eng oxiriga borib issiqlik mana shu дымоход dan 120 talikdan chiqib, keyin 150 taliga ulanadi. Ko'rib turganinglardek, yana 120 taliga ulanib, keyin 89 qo'yilgan. Nimaga 89, bilasizlarmi? Kerak bo'lsa, 100 talik asbest trubani shundoq ustiga tushirib qo'yasizlar. Bo'ldi, aka. Agar kerak bo'ladigan bo'lsa, antepasiga setkalariga chiqib beramiz. Taxlanadigan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, dachasiga bemalol заказ qilishinglar mumkin. Bu saunadan ancha muncha chiqib ketdi-yu, a? Ha, ancha muncha chiqib ketdi. Kerak bo'ladigan bo'lsa, заказ qilaverasizlar. Qisqasi, bu 400 talik saunamiz 8 kubadan 12 kubagacha mo'ljallangan. Agar xohlasanglar, undan kattarog'i bor. Ani katta dachaligi bo'ladi-yu, 15, 18 kubali saunalarimiz ham bor. Kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.